танцы всей душой халқаро курик танлови ғолиби, педагог, хореограф Машхурахон Пирджонованы биринчи меҳмон сифатида студиямизга таклиф қиламиз. Музыка садори остида Машхурахон келинг. Тоқтой. Атралемизга келдилар дейишди. Bizi jajji demak ishtirokchilarimiz. Aytganimdek mana shu ikkita jajji qizaloq ham bor. Xorazm go'zallari xijolat bilan oldida. Ana. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Sizga ham xayrli tong. Mashhuraxon, nechi yosh bo'lasiz? Shundan keling. Bu ikkala qizimiz yaqindagina 3 yoshga to'lishdi. Yo, falon. Men 4 yoshda bo'yladim, bundan ham kichkina ekan bular. Qiyinmasmi bunaqa kichkina jajji qizaloqlarni shunaqa go'zal raqsga o'rgatish? Menimcha, agar inson kasbini sevsa, hech bir qiyinchilik bo'lmaydi. Men bolajonlarimni juda ham yaxshi ko'raman. Kasbimni sevganim uchun menga bu qiyinchilik tug'dirmaydi. Ismingiz nima sizi? Fayzaxon. Fayzaxon, sizniki-chi? Hadicha. Hadicha, assalom. Yoqadimi raqs sizga? Mazza qilib raqsga tushasizmi? Ustozingiz yaxshimilar? Malades, katta qiz bo'ling. Hadichaxon, uyqingiz kelmayaptimi hozir? Voy malades. Barakalla, barakalla. Shunaqa chiroyli raqsga tushdi. Shu raqsga tushib ketishgandan shu yuragim o'sha ikkita qizda qoldi dedim. Yo'q, raqs chiroyli. Biz hozir faqat o'sha rezultatini ko'ryapmiz, ya'ni oxirini ko'ryapmiz. Tayyor raqs ko'ryapmiz, lekin bu sahnaga olib chiqib, bu bolajonlarni bunaqa endigina 3 yoshga to'lgan bolalarni raqsga o'rgatguncha Mashhuraxon Pirjonovani va shunga o'xshagan ustozlarni kechirasizlar, tonna asablari ketgan. Albatta, endimasiga bitta sirni ochay. Biz Mashhuraxon bilan anchadan beri tanishmiz, chunki biz institutdoshmiz. Sizlar Mashhuraxonning yoshligiga ishonmaysizlar. Yildan beri bordingiz. Elektrichkamilar deyman-a? Tajribalar juda ham katta. Biz bitta oliygohda o'qiganmiz oldinma-ketin va xalqaro tanlov haqida gaplashsak, qanday bo'lgan edi, nima bo'lgan edi va kimlar ishtirok etgan edi? Toshkentda 5-noyabr kuni xalqaro ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. Chin dildan raqsga tush, ya'ni tantsuy vsey dushoy ko'rik tanlovi bo'lib o'tdi. U yerda Qozog'istondan, Qirg'izistondan va hattoki Rossiyadan ham ishtirokchilar bo'ldi va shu o'rinda bizning qizaloqlarimiz ham o'zlarini raqslari bilan chiqishdi va Gran-Pri sovrindorlari bo'lishdi. Afarin. Bravo. Katta sahnaga chiqishga qo'rqmadingizmi? Ko'p odamlar sizlarga qarab turgan bo'ladi. Qanaqa o'ynadinglar? Omachmasha o'ynaymi? Mazza qilib o'ynashdi. Ana. Sizni tomosha qilayotgan oiz adislarga salom deb qo'ying. Salom qiling. O'zingiz ayting deb turibdi. Bularga tomosha qilib turishgani shunaqa hayajon bilan qolib turishibdi. Nechta bolalar bor? O'tlarga mashta bolalar ushlab turing. Hozir Zo'rtepa kanalida reklama boshlanib qoldi. Reklamadan so'ng javob beradilar. Bo'ldi. Zo'rtepada reklama. Toba qildim.